Kasbi kulolchilik maktabi yurtimiz madaniy merosida o'ziga xos iz qoldirgan boy tarix va qadriyatlarga ega maktablardan biri hisoblanadi. Bu yerda o'z ishining haqiqiy ustasi bo'lgan ko'plab mashhur kulollar yashab o'tgan bo'lib, hozirda ularning avlodlari ota-bobolari hunarini davom ettirib kelishmoqda. Mana bu yosh kulol o'tirgan dastgoh yasalganiga qariyb 300 yil bo'lgan. Dastgohga yillar davomida ozgina zamonaviylik kiritilgan bo'lsa-da, uning asosi o'z qadimiyligini yo'qotmagan. Ustaxona ham ortiqcha hashamdorlikdan yiroq. Bu esa kulol Jahongir Haqberdiyevni doim hayajonda tutib turadi. Bu dastgohda o'tirganda hamma ham mas'uliyatni his qiladi. Chunki bu narsani hamma ham yasash oson emasda. Tuproqni loyga aylantirib, uni shaklga kiritguncha kuloldan sabr va diqqat talab etiladi. Muhimi chiroyli va pishiq mahsulot yaratish. Bu jarayonda sarflanadigan mehnatgina kulolni ro'zg'orini but qiladi. Mehnatda asosiy menga. Mehnat qilsangiz bo'ladi, bemehnat bo'lmaydi. Kecha kunduz mehnat. Men ish boshlaganimga hozir 40 yil bo'ldi menga to'liq. Qirildan beri ishlayman mana shu yerga. Shu bobom bilan ham birga ishlaganman. Keyin otam, keyin akam. Endi hozir o'g'lim bilan birga ishlayman. Tumanning kasbi mahallasida kulolchilik bilan shug'ullanmaydigan xonadon yo'q hisobi. Kattami kichikmi kulolchilikning qaysi bir yo'nalishi bilan mashg'ul. Baxtiyor Sattorov ham 70 yoshni qoralabdiki, qo'lidan dastgohi tushmaydi. Goh tandir yasaydi, gohida ko'za. Buni chappancha deydi. Buni mana bunisini qundak. Tekstlar. Ko'za, xum, tandir kabi mahsulotlar yasab kelayotgan usta uchun bu hunar ota-bobosidan o'tib kelmoqda. Bobom Sattor bo'yam kulol bo'lgan. Amaku dadam kulol bo'lgan. Bu kasbni qilganimizga 52 yil bo'ldi. 70-yinchi yildan shug'ullanamiz. Ustozimiz amakim Oymurod kulol Sattor bizni. Shu menga ustozlik qilgan, o'rgatgan. Kulolchilikda eng muhimi bu tuproq dedi kulol biz bilan suhbatda. Har qanday tuproqdan san'at asari yaratilavermaydi. Keyingi jarayonlarda esa katta mehnat va mahorat kerak bo'ladi. Turpoq bu 8 turpoqdan bo'ladi. Har qanday turpoqdan bo'lavermaydi bu. 8 turpoqni yaxshi bishitib qilsangiz yaxshi mahsulot chiqadi. Bugun zamon rivojlanib, qo'l mehnati bilan yaratilgan ijod namunalariga e'tibor biroz susaygan bo'lsa-da, kasblik kulollarning faoliyati to'xtagani yo'q, deydi qahramonimiz. Yasagan mahsulotimiz hozircha ketib turibdi. Bozorga olib chiqmaymiz, bo'ydan kelib har qaysi olib ketadi. Toshkentdan keladi, Buxorodan keladi, Samarqanddan. Kasblik kulollar mahorati kulol yasagan har qanday buyum ham ko'zni quvnatib, ham foydalanish uchun qulay, sifatli bo'lishi lozim deb hisoblashadi. Ular o'z mahsulotlariga yaltiroqlilik baxsh etmay, asl holida qoldirishi bilan ham boshqa kulolchilik maktablaridan farq qiladi. Binobarin bunday buyumlarni eng zamonaviy texnologiyalar yordamida ham mahoratli kulol kabi yasab bo'lmaydi. Ularning har birida kulolning mehnati, san'ati, iste'dodi aks etib turadi. Ana shuning uchun ham qo'lda yasalgan buyumlar doimo qadrlanadi.